Xo'sh, Griezmann. Yana gol emasmi? Yo darvoza taniydimi buni? Qanday? Men qarab turib, sal suriladimi darvoza? Tushuna olmayapman hozir. O'zi ham hayron bo'layotgan bo'lsa kerak. Ansu Fati, mana oh, Pedridan. Qanday uzatma? Bunu golga aylantirib, mana shu uzatmani saqlab qolish uchun ham golga aylantirish kerak edi. Zarba. Antuan bugun shundan ko'p chiqa mana o'sha yigitni. Hayajon, zarba, darvozabon to'pni qaytaryapti. Mening lug'atimda boshqa so'zlar yo'q, azizlar. Nima deyishim mumkin? Mabodo-da endi Betis jamoasi uchrashuvda yana gol urib, o'yinni o'z tomoniga og'dirib yuboradigan bo'lsa, chiqib ketmagan ekan chiziqdan. İkinci martaya imkoniyat qilib berishsa bo'lardi. Yo'q, Antuan rostdan ruhiy bosimda bu yigit. Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Yo'q, joyida ekan. Ha. Shu ham shu tomondan ham omad kulib boqmadi Griezmannga.